Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyghur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi күнділік xəvərlər proqramımızga xoş geldinglar. Men Hidayat Musacan. Bugün 6 ayının 18 günü cuma. Hammalarning bugungi muborak juma kuni xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, to'yanda diqqatinglar bugungi xəvərlər proqramımızning tafsilotida bo'lsin. Dunya Uyghur Qurultiyining tashabbusi va Sharq Turkiston tashkilotlari hamkorlik munbirining o'rtaq qaroriga asosan Xalqaro Olimpik kuni munosabati bilan 6 oyning 23 kuni butun dunyo miqyosida 2022-yillik Beijing qishliq olimpik yig'iniga qarshi bir tutash holda elib beriladigan namoyishlarning safarbarlik va tayyorlik xizmatlari jiddiy davom qilmoqda. Dunya Uyghur Qurultiyi, Shveysariya Uyghur jamiyati va Tibet tashkilotlarining uyushtirishi bilan 23-iyun kuni markaziy Shveysariyaning Lozan shahriga joylashgan Xalqaro Olimpik komitetining oldida keng ko'lamlik birlashma namoyish va yurish o'tkazildi. Irqiy qirg'inchilik olimpikini boyqut qilaylik degan o'rtaq shior ostida elib beriladigan birlashma namoyishga Shveysariyada yashayotgan Uyg'ur va Tibetliklardan boshqa yana Shveysariyaga qo'shni davlatlardagi qarindoshlarimiz kelib qatnashishga hozirlanmoqda. Germaniyada Lozandagi namoyishga boradigan qarindoshlarimiz uchun Dunya Uyg'ur Qurultiyi markaziy organi tomonidan maxsus avtobuslar kiralandi. Lozandagi Olimpik muzey oldida Yevropa vaqti soat 13 da rasmiy boshlanadigan namoyish soat 15 dan 30 gacha davom qiladi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi bu munosabat bilan oldingi kuni e'lon qilgan 2-qitimliq safarbarlik nutqida Yevropada yashayotgan qarindoshlarimizni vatan millat da'vosi uchun bir kunlik vaqtidan kechib 23-iyun Lozanda o'tkaziladigan tarixiy namoyishga aktivlik bilan kelib qatnashishga va boshqa allardagi qarindoshlarimizning o'zdiri turishliq allardagi Uyg'ur tashkilotlari tomonidan bu munosabat bilan bir tutash holda elib beriladigan namoyishlarga aktivlik bilan ishtirok qilishga chaqirdi. Kanada, Amerika, Avstraliya, Yaponiya, Turkiya va Yevropa allardagi Uyg'ur tashkilotlari 23-iyun namoyishi haqida safarbarlik xizmatlarini jiddiy davomlashtirmoqda. Dunya Uyg'ur Qurultiyi markaziy ishxonasining stansimizga bildiruvchi Xalqaro Olimpik kuni munosabati bilan 23-iyun kuni 40 dan ortiq davlatda irqiy qirg'inchilik olimpikini boyqut qilaylik degan o'rtaq shior ostida namoyish elib beriladi. Uyg'ur tashkilotlari bo'lmagan davlatlardagi namoyishlarni Dunya Uyg'ur Qurultiyining havolasi bilan Tibet va kishilik huquq tashkilotlari uyushtirdi. 23-iyun namoyishini qochirmang va o'zingizning bir kishilik milliy ham vijdoniy majburiyatingizni ado qilishga g'ayrat qiling. Dunya Uyg'ur Qurultiyining tashabbusi va arzi bilan o'tgan yili 9-oyda qurilgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining tunji sotining mustabid Xitoy hokimiyatining shuncha qattiq besimi, hujumi, tahdidi va buzg'unchiligiga qaramasdan 6-oyning 4-kunidan 7-kunigacha Londonda muvaffaqiyatli holda o'tkazilishi. Orqadili Chexiya va Belgiya parlamentlarining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini rasmiy yo'sinda e'tirof qilib qaror qabul qilishi Xitoy hokimiyatini qattiq aloqasida qildi. Xitoy bir tarafdan Belgiya parlamentining ba'zi a'zolariga davomli embargo yurgizadiganligini e'lon qilsa, yana bir tarafdan orqa-orqadan atalmish Xinjiang masalasi haqida axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, o'zining Sharq Turkiston xalqi ustidan ilib berayotgan jinoiy qilmishlarini oqlashning ko'yiga tushdi. Xitoy hukumati 16-iyun kuni Urumchida yana atalmish Xinjiang masalasi haqida 42-qitimliq axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, 6 nafar Uyg'ur ayolni sahnaga chiqarib so'zlatish orqali Sharq Turkistondagi jazo lagerlari va majburiy emgak tuzimining mavjudligini butunlay inkor qilish bilan birga, yana majburiy tug'mas qildirish deganning tamoman yolg'on ekanligini. 2016-yildan buyon yo'lga qo'yilib kelayotgan qo'shmoq tuqqan bo'lish siyosatining natijasida Xitoylar bilan yerliklar o'rtasidagi ittifoqlik va o'zaro mehr muhabbatning hasilab oshganligi ilgari surildi. Axborot e'lon qilish yig'inida so'z qilgan Uyg'ur ayollari yana o'zlarining jazo lagerida emas, balki kasbiy tarbiyalash markazlarida ta'lim olganligini va bu orqali oshqullik ideyasidan qutulganligini bayon qilishdi. Kuzatuvchilarning qarashicha Xitoyning o'zini oqlashga bu darajada kirishib ketishi xuddi o'g'rining yuragi pok-pok deganda Xitoyning jinoyatkorlik psixikasini ko'rsatib beradi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi 17-iyun kuni o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida qilgan so'zida yana Belgiya parlamentining a'zolarini Sharq Turkiston haqida ig'vo tarqitish va Xitoyga qora surkash bilan aybladi va ularning bu harakatining Xitoyning savrini tashirganligini, Belgiya parlamentining ba'zi a'zolariga yana embargo yurgizishni davomlashtirganligini ta'kidladi. Xitoy hukumati Belgiyada Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qabul qilish harakatiga boshlamchilik qilayotgan va bu vaqtdagi qaror loyihasini hozirlab sungan parlament a'zosi Samuel Kogulati apandimdan o'ch elish maqsadida bu yil 3-oyda uningga va uning oila a'zolariga jazo tadbiri e'lon qilgan edi. Parlament a'zosi Samuel Kogulati apandi Belgiya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi qarori qabul qilingan 15-iyun kuni e'lon qilgan yozma bayonotida Xitoyning demokratiyaga zarba berish harakatlarining irodasini texmo tovlig'anligini bayon qilib mundaq degan edi.
Xitoy oldi bilan bizning bu taklif loyihamizni yo'qotishga urindi. Orqadan men va oilamga jazo tadbiri e'lon qildi. Biroq bu jazolar Xitoyning orzusining aksicha natija berdi. U bizning parlamentning demokratiyasini nishonlash orqali bizning Xitoydagi kishilik huquq uchun kurash qilish irodamizni kuchaytirdi. Xitoy bizga jazo berish orqali bizning xizmatimizning muhimligini bizga yana bir qitim isbotlab berdi. Parlamentimiz ochiq oshkora va obyektiv holda isbot anglash va suhbatlik munozara elib berish orqali ojizlashmay turib xizmatini davomlashtirdi. Markaziy Germaniyaning Berlin shahrida bo'lgan Mercato Xitoy tadqiqot instituti Yevropadagi eng chong aqllar ombiri bo'lib, Xitoy hokimiyati bu yil 3-oyning 22-kuni bu tadqiqot institutini qora tizimlikka kirgizib, uningga qarshi embargo yurgizganligini e'lon qilgan edi. Mercato Xitoy tadqiqot instituti tarafidan 16-iyun kuni e'lon qilingan Xitoyning Yevropadagi mablag'i 2022-yildagi o'zgarish nomli tadqiqot dokladida ko'rsatilishicha, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan insoniyatga qarshi jinoyatlarni irqiy qirg'inchilik deb to'nigan ba'zi davlatlarga Xitoy xeyli zo'r darajada mablag' solgan. Masalan, Xitoy Litvaga 100 million, Chexiya Jumhuriyatiga 1 milliard 200 million, Belgiyaga 2 milliard 600 million, Gollandiyaga 10 milliard 300 million, Angliyaga 51 milliard 900 million yevro mablag' solgan. Ammo Xitoyning solgan bu mablag'lari u davlatlarning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligidan iborat haqiqatni e'tirof qilishiga to'salg'u bo'lolmagan. Xitoyning Uyg'urlarga qaratayotgan majburiy emgakini oyoqlashtirish va Amerika shirkatlarining bu majburiy emgakdan foyda olishining oldini olish uchun aktiv harakat qilib kelayotgan Amerika Avom palatasining Jumhuriyatchi muavin raisi Kevin McCarthy Xitoydagi majburiy emgakdan foyda olayotgan Amerika shirkatlarini jazolash uchun bu vaqtdagi munosabatli qonunga o'zgartirish kirgizish loyihasini sungan. 16-iyun kuni Kevin McCarthy bu vaqtda e'lon qilgan bayonotida mundaq deb ko'rsatdi. Nurg'un mahsulotlarning Xitoyda ishlab chiqariladiganligi sir emas. Shundaqla Xitoy Kompartiyasining Uyg'urlarni majburiy emgakka soladiganligi sir emas. Amerikaliklar erkinlik uchun kurash qiluvchilar bo'lish sifati bilan qul emgakiga ko'z yumsa bo'lmaydi. U yana mundaq degan: hech qanday Amerika shirkati Xitoyda yoki boshqa joylarda majburiy emgakka tayinadigan mahsulot yoki mulozimatlarga chetilib qolmasligi kerak. Biz jumhuriyatchilar negizlik kishilik huquq siniqidan o'tamagan bu shirkatlarga jazo yurgizish uchun harakatga o'tib bu loyihani o'ttirg'a qo'ydik. Kevin McCarthy yana Amerikaning Xitoyda Uyg'urlarga qaratilayotgan majburiy emgakni oyoqlashtirish, Amerika shirkatlarining buningdan manfaatlanishining oldini olish uchun amaliy tadbirlarni qo'llanishi kerakligini eskartgan. Amerikaning eng chong musulmon tashkilotlarining biri bo'lgan Amerika Islomiy munosabatlar kengashi Hilton shirkatining Sharq Turkistonning Xotan shahar markazidagi bir masjidning o'rniga selinishi planlangan Hilton mehmonxonasining qurilishini to'xtatishini va qurilishni bekor qilishni talab qilgan. Yaqında Angliya Күндىلىك telegraf gazetining muxbiri Xotanni ziyorat qilganda Xitoy doiralarining bu masjidni chiqib etib, o'rniga Hilton mehmonxonasini o'z ichiga olgan cho'ng savdo markazi silishni planlaganligini oshkorlagan edi. Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limi bu masjidning Xotan shahar markazidagi Do'long masjidi, ya'ni Langar ittifoq masjidi ekanligini muayyanlashtirgan edi. Ma'lum bo'lishicha, Amerika Islomiy munosabatlar kengashining muavin direktori Edward Ahmed Mishel 15-iyun bosh shtabi Amerikaning Virginia shtatidagi Hilton yer shari shirkatining ijroiya direktori Christopher Nasitga xat yozib, uning Hiltonning bu qurilishni bekor qilganligini e'lon qilishga, shundaqla Xitoy hukumati millionlagan begunoh xalqni jazolashni to'xtatmaguncha o'zining Sharq Turkistondagi barliq savdo faoliyatlarini to'xtatganligini e'lon qilish orqali tarixning to'g'ri tarafida turishga chaqirgan. Edward Ahmed Mishelning aytishicha, Hiltonning irqiy qirg'inchilik bo'layotgan bir joyda mehmonxona ichishi axloqsizlik va qonunsizlik ekan. Edward Ahmed Mishel bu vaqtda matbuotlarga qilgan so'zida mundaq dedi: Bir Amerika shirkatining irqiy qirg'inchilik bo'layotgan bir joyda mehmonxona qurishini qabul qilg'ili bo'lmaydi. Bu axloqsizlik, shundaqla qonunsizlik. Bu qonunsizlik bo'lishi kerak. Biz doim hargiz qaytalanmaydi deb keldik. Biroq biz bu so'zning haqiqiy ma'nosini topganligini ko'rmadik. Chunki biz dunyoning har qaysi joylarida vahshiylikning yuz berishiga qarab turib yo'l qo'ydik. Edward Ahmed Mishel yana ogohlantirib, Hilton to'g'ri ish qilishi, bu qurilish turini bekor qilishi kerak. Agar u bu qurilish turini davomlashtirsa, irqiy qirg'inchilikka sherik bo'lgan bo'ladi dedi. Hilton mehmonxonasining qurilishiga yana Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti inkas bildirdi. Bu organ 16-iyun Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limiga avatgan bu vaqtdagi yozma bayonotida Hiltonni o'z ichiga olgan barliq Amerika shirkatlarini Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turk musulmonlarga qilgan dafsandichiligidan, bo'libmi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat tashkil qilgan bostirish siyosatidan atrofli xabardor bo'lishga chaqirdiganligini aytgan. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining muavin raisi Nuri Turkalning aytishicha, bu masalani hal qilishning eng unumli chorasi Amerika savdo sohasini harakatga keltirish ekan. Biroq u nurg'un Amerika shirkatlarining hozirga qadar g'aflat uyqusida ishganligini, texi uyg'onmaganligini, hozir Amerika shirkatlariga yana yangi bir savdo maslahati hujjati tayyorlayotganligini bildirdi.
Xitoy hukumati tarafidan lagerga qamalgan va keyin 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan inisi Akbar Asad uchun faoliyat qilayotgan advokat Rayhan Asad 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini Xitoydan yo'tkashni talab qildi. U Wall Street Journal'da e'lon qilgan bu vaqtdagi intayin kuchlik maqolasida hali ham buningga sado chiqarmayotgan xalqaro olimpik komitetini va qo'llovchi shirkatlarni aybladi. Rayhan Asad o'zining agar Uyg'urlarning hayoti qimmatlik deyilsa, o'chaqda olimpik musobaqasini cho'qim yo'tkash kerak mavzuliq maqolasida mundaq deb yozgan. Dunya Xitoyning 2008-yillik Beijing olimpik tanarkat musobaqasidagi va'dasiga amal qilmaganligini va ochiq oshkor holda Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlariga zulm qilayotganligini unutib qolgandek qiladi. Xalqaro olimpik komiteti koronavirusi yuqumi sababidan bulturqi yozliq olimpik tanarkat musobaqasini kechiktirdi. U holda nemishqa kelar yildagi musobaqani millionlagan kishilarni qiynash, majburiy tug'mas qilish, bosqinchilik va osh qo'yish odatga aylantirilgan bu davlatda o'tkazishning o'rniga uni kechiktirmaydi yoki boshqa davlatga yo'tkamaydi. Rayhan Asad olimpik komitetining siyosiy andishilar olimpik ruhini bulg'aydi degan bahona bilan amaliyotda dal olimpik ruhiga xiloflik qilayotganlar bilan opoq-chapoq bo'layotganligini qattiq tanqidlagan. U bunday qilganda Xitoyning o'rnini mustahkamlab, uning zulm va irqiy qirg'inchilikni yer shariylashtirishiga yeshil chiroq yiqib berdiganligini ogohlantirgan. Rayhan Asad yana olimpik musobaqasining qo'llovchi shirkatlari bo'lgan Coca-Cola va boshqa shirkatlarning yuzsizligini qattiq ayblagan. U maqolasini tövandagi jumlalar bilan oyoqlashtirgan. Uyg'urlarning hayoti qimmatlik. Hech qanday tijorat guruhining savdo manfaati bizning mavjudligimiz va izzat hurmatimizdan muhim emas. Dunya Xitoyning olimpik tanarkat musobaqasini o'tkazishi kerakmi yo'q degan talash-tortishda turayotgan paytlarda men inim ikkimiz o'ltirib birlikda bu musobaqadan huzurlanadigan kunlarni eslab qoldim. Agar u o'zining hayoti vahshiy jazo lagerida vayron qilinayotgan shu minutlarda xalqaroning texmi go'zal bir dunyo barpo qilishni maqsad qilgan tantarbiya musobaqasini Xitoyning o'tkazishiga yo'l qo'yganligini uqsa qanday bir hissiyotda bo'lar ha? Atalmış Uyghur rayonunun Qorchaq raisi Shuhrat Zakirning yaqinda Urumchida Bosna, Hersak va Serbiyaning Xitoyda turishliq bosh elchilar bilan ko'rish elib berishi kuzatuvchilarning kuchli diqqatini qo'zg'adi. Chunki bu ikki rayon bo'lsa yaqin tarixida irqiy qirg'inchilik yuz bergan rayonlardan iborat. Xitoycha Tangirtog to'rining bu vaqtdagi xabarda munolar deyilgan. Shuhrat Zakir partiya komiteti va avtonom rayonlik hukumatga vakolatan ikki vakilning ziyoratini qarshi oldi. Shuhrat Zakir Şinjanning umumiy vaziyati va iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotini, shundaqla Şinjanning kishilik huquqini ilgari surish va qo'g'dash, qonun bo'yicha har millat kishilarining huquqini qo'g'dash, terrorlik va radikallikka qarshi turish tadbirlarini tonishtirdi. Shuhrat Zakir ko'rishdi, ya'ni Sharq Turkistondagi har millat kishilarining xo'shallik va baxt tuyg'usi ko'rinarli kuchayganligini aytib, bu ishkaylardan Sharq Turkistonning haqiqiy ahvolini dunyoga tonitishni talab qilgan. Xabarda ilgari surilishicha Bosna, Hersak va Serbiyaning elchilarimi o'zlarining bu ziyoratdan xursand bo'lganligini, bu yerdagi iqtisodiy gullanish va taraqqiyot, jamiyat inoqligi va muqimligi, kishilarning xo'shalligi, diniy e'tiqod erkinligi va go'zal tabiiy manzaralarini ko'rib ta'sirlanganligini bildirgan. Hatto yana Serbiyaning Xitoydagi bosh elchixonasining mas'ullari Serbiyaning Xitoyning terrorlikka qarshi turish va radikallikni tugatishga tirishchanligi va zo'r muvaffaqiyatlarini qo'llaydiganligini va qadrlaydiganligini ta'kidlab, bu xalqaro jamiyatni terrorlikka qarshi turishdagi muvaffaqiyatli tajribasi bilan ta'minlaydi degan. 90-yillarda sobiq Yugoslaviya parchalangandan keyin ishki urush yuz berib, bosniyalik musulmonlar serblar tarafidan keng ko'lamda qirg'in qilingan edi. Bosniyalik harbiy qo'mondon Radko Miladic va uning sobiq rahbari Bosniyalik serblardan bo'lgan prezident Radovan Karadzikning har ikkisi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat bilan xalqaro jinoiy ishlar sudi tarafidan sudlanib, umrlik qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Xitoy doiralarining tarixdagi milliy qirilish va qirish voqeasi yuz bergan rayon vakillarini birlikda da'vat qilishi kuchli diqqat qo'zg'adi. Xitoy hukumatining qattiq o'g'isini qaynatgan Uyg'ur sud kollegiyasining boshlovchisi Jefernais apandi sobiq Yugoslaviya Federatsiyasi bilan keyinchi sobiq Serbiya Jumhuriyatining prezidenti bo'lgan Slobodan Milosevichni Balkan urushi sababidan sudga tortishga yetakchilik qilgan va xalqaro jinoiy ishlar sudi bilan hamkorlashgan sobiq sudchi edi. Hurmatli uzr ko'yuvchilar, yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündilik xəvərlər programmasida diqqatingizga sunduq. Keyin qaytamoq programmamiz ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.